Ayolning yomoni bo'lmaydi asli. Taqdirning zarblari tosh qilar uni. Boshiga solingan zulm zug'umlar yomon tomonini fosh qilar uni. Gul deysiz, oy deysiz, farishtam deysiz. Boshida tilingiz tomizadi bol. Obdon kirib olgach ko'ngil uyiga, keyin mehrsizlik topadi kamol. Ayolning yomoni bo'lmaydi faqat, gul ham parvarishsiz tezda so'ladi. Uni ayol qilar asli muhabbat, qolgani shunchaki odam bo'ladi. Gohi ep ko'rmaysiz, gohi yo'q fursat. Go'yoki e'tibor og'ir yumushdek. Joni qirqtaligi shunchaki tuhmat. Aslida o'ta mo'rt, nafis idishdek. Seving, tengrangizda aylanadi gir. Borini baxshida qiladi butkul. Ishoning, nimalar qilmaydi sodir ayolga berilgan bitta dona gul. Shunaqa, bu asli boqiy aqida. Ayniqsa ayolga tegishli xislat. Faqat yaxshi so'zlang uning haqida, shunda yaxshi bilan yashaysiz faqat.